Transport vositasini texnik ko'rikdan o'tkazish uchun jismoniy va yuridik shaxslar mygov.uz yoki davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining mobil ilovasi orqali murojaat qoldirishlari mumkin. Bunda murojaat elektron tarzda tadbirkorlik subyektiga yuboriladi. Transport egalariga texnik ko'rik o'tkazish vaqti va joyi haqida onlayn xabar yuboriladi. Bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori qabul qilindi. Hujjat bilan texnik ko'rik tartibiga bir qator o'zgartirishlar kiritilmoqda. Unga ko'ra, yuridik shaxslarning transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish joylarini Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati bo'linmalari belgilashi bekor qilinmoqda. Shuningdek, tadbirkorlik subyektlari endi M1, M2, M3, N1, N2, N3 toifadagi transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish xizmatini ko'rsata oladi. Bundan tashqari, Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tadbirkordan ustav nusxasini talab qilmaydi. Tadbirkorlik subyektlarining elektron tizimlari Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining texnik ko'rik moduli bilan integratsiya qilinishi lozim. Qaror qonun hujjatlari ma'lumotlari milliy bazasida e'lon qilingan va 2024 yil 14 oktyabrdan kuchga kiradi.